Assalomu alaykum hammaga, qizlar jonlar. Bu videoyimizda kardigan tikamiz. Mana ko'rib turganingizdek, chizmasini chizib olganman. Cho'ntak qismidan 2 ta detal olamiz bir xil holatda. Mana shunaqa, mana bichilishida ko'rsataman va qo'ltiq o'yindimizga olamiz. Aptiyachka, bu joy qo'ltiq o'yindisi. Bir ajoyib kardigan tikamiz. Buning uchun mana material tanlab olganman. Çözülüçen materyal, juda yuqayanmas, öte kalın hammas, ortaça yumşaklıkdagi material. Kromka kısmını kırkıp alıp tashlaymiz. Kromka kısmını kırkıp aldık. Endi biz umumi uzunligi bilan kengligini ajratib olishimiz kerak. Yuqori tomonini ham tekislab kırkıp olamiz. Materialimiz enlik, 1-2 metrcha bor nimasi enligi. Enlik material ekan juda ham. Uzunasiga 1.20 mi, shunaqa edi materialim. 1.20 material uzunligi. Sababi uzunligiga 90 santimetr oldim. Choq haqlarini qo'shish bilan mana 4 santimetr yuqoridan bukladim. U joyiga shunur o'tkazib qo'yamiz. Pastki tomonida mana 90 uzunlik bizga 90 ga 4 santimetr qo'shib 98 santimetr bo'ldi. Shunda yuqoridan 4, pastdan 4 santimetr qo'shdim. Bu 4 santimetr qo'shganligimiz buklaganimizda shuni o'tkazib qo'yamiz o'shaning uchun. 98 santimetr mana belgilab qirqib ajratib oldim. Endi kengligini o'lchaymiz. Kengligimiz bizda 110 santimetr bo'lgan. Teng ortası 55, 4 santimetr büklanışı yan koşup koşumuz mümkün. Eğer koşmayış halatta kısagan bol iradı, özü kengir ağcıda 55 santimetr ölçügen deyem koşup ölçem çıkar koygaman. 42, 44, 46 razmerlige beyim ol oldu şu iradı, sebabı kengir ağcıyım bu. Yukarıdan 20 santimetr, 20 santimetr ölçegen joyimdan ki 38 santimetr ölçedim. Bu 20 santimetr 10 santimetre yelka, 10 santimetre yoqa hisobi bo'ladi. Mana shu joy. Bu joyda esa yelkasidan 38 santimetr, o'shanda ikkalasini qo'shganda 58 santimetr bo'ldi. Mana shu chizig'imiz bel chizig'imiz bo'ladi. Bu bel chizig'imizga ham orqa tomoniga material qo'yamiz, shuni o'tkazib qo'yamiz beliga ham. Mana yuqoridan 20 santimetr o'lchab olyapman. Bu joyi ham tekislab chizib olamiz. Orqa kengligimiz, orqa kengligimiz mana 36 santimetr, 18 santimetr o'lchab olamiz ikki bo'linganda. Bu yelka kengligimiz 36 santimetr. Nimamiz esa orqa kengligimiz esa 34 santimetr. O'shanda yelkamiz 18, orqa kengligimiz yelka 18 bo'lsa 36 santimetr bo'ladi. Orqa kengligimizni 2 ga bo'lganimizda 34 17 santimetr bo'ladi. Pastki tomonga qo'ltiq o'yindi uchun 19 santimetr tushdim. Biroz kattaroq bo'lib qoldi. Sizlar 16-17 santimetr tushishingiz mumkin. Bunaqasiga 13 santimetr belgilab qo'ltiq o'yindini mana chiqarib oldim. Oldi tomoni sal chuqurroq o'yilgan bo'ladi. Orqa tomoni biroz sayozroq o'yib oldim. Endi ko'krak aylanamizni belgilab olaman. Mana ko'krak aylanamiz 22 santimetr belgilab shu joyga. Bu joy belgilashimiz sababi cho'ntak o'rnatamiz pastroqda. Cho'ntak orqaroqqa yoki oldiroqqa bo'lib ketmasligi uchun shunchaki bir chiziq chizib oldim. Ya'ni yon choki hisobidagi chiziq. Lekin qirqmaymiz bu joyi, shu holatda qoladi butun bo'lib. Bu orqa tomoni hisobida, o'z orqa tomoni bu tomoni. Mana 10 santimetr yelkamiz, 10 santimetr yoqa qismimizga o'tyapti. Bel chizig'imizdan pastga 5-6 santimetr belgilab, cho'ntak belgilab olamiz shu joyda. Cho'ntagimiz xohishimizga ko'ra o'yma cho'ntak qilishingiz mumkin, bostirma cho'ntak qilishingiz mumkin. Men bostirma cho'ntak qilib qo'ydim va biroz kengaytirib qo'ydim.
Mana cho'ntakka qog'oz ham qirib olgandim, tayyor qilib. Mana ko'rib turganingizdek, tizmamizda bor cho'ntak qismi. Agar shu holatda kengaytirmasdan bu joylaridan bostirib o'rnida qilib, shuni o'zi qilib turib, qirg'og'iga mos qilib bostirma joy qilib qo'yishingiz mumkin. Mana shu holatda tizib olib oddiy va to'g'ri cho'ntak bo'ladi. Agar biz kengaytirib, xiyol burma bersak, yoqalariga mos chiroyli cho'ntak ham chiqishi mumkin. Hozir agar material yetsa, mana shu cho'ntak qilganingiz yaxshi oldingi cho'ntakdan ko'ra. Buning uchun mana pastki tomonga 3ta burma tushiramiz. Shu burmalarimizni qirqib, materialda qo'shib, butun bichib beramiz. Birato'lasi qirqib olamiz shu joylarini. Shu 3ta qirqib ochilgan joylariga burma terib qo'yamiz 3 dona qilib. Qo'ltiq o'yindimizni qirqib olib tashlaymiz keraksiz qismlarini. Mana qizlar qirqib ham oldik. Endi biz bu joyga orqa tomoniga aptechka adib berishimiz kerak. Buning uchun mana salofandan qirqib olsak, oson o'lcham chiqadi. Uch yoki 4 santimetr qilib olsak yetadi bizga. Oshiqchiroq ham bo'ldi. Mana 4 santimetrga mo'ljallab qirqib oldim. Shuni o'zi 2ta detal qirqib olamiz. Mana shu joyiga qo'yishga. Ya'ni qo'ltiq aylanasiga. Agar yengini bor qilmoqchi bo'lsangiz, shu joyga yengini o'rnatasiz. Mana tayyor yeng o'rnaydigan joy turibdi. Yengni tayyorlab olamizda. Shu joyiga yeng o'rnatib qo'yishingiz ham mumkin. Biz yeng o'rnatmadik, kamzo'lchalik qilib, sababi maktabga kiyishga tikdik. Adib qilmay mana shu holatda buklab qo'yishingiz ham mumkin. Shu joydan mana bel poyiz keladi ichki tomonidan. Bel poyizini nimasiga ichiga shuni o'rnatib tortib qo'yamiz. Belimizni qisib ixcham qilib turish uchun. Endi hozir birinchi cho'ntagini nimasiga og'ziga mag'iz ham qirqib olishimiz kerak edi. 4-5 santimetr kichkina qirqdim. Mana shu osilib qolgan oshiqcha joylarini burma qilib mag'iz qismiga o'rnatamiz. Cho'ntak o'rnaydigan qismini chizib olishimiz kerak. Cho'ntagimiz bir past bir baland bo'lib qolmasligi kerak. Hushyor bo'lishimiz kerak shu joylarga. Cho'ntagimiz burmalari taxlangandan so'ng mana shu holatga to'g'ri keladi. Mana chizib olishimiz kerak. Endi u tomoniga xuddi shu nimada ko'chirib olib o'tishimiz kerak. Ikkala cho'ntagimiz bir xil bo'lishi uchun mana har tomonga 17 santimetrdan to'g'ri keldi. Bu tomoniga mana ko'chirib olib o'tish uchun borda chizib oldik. Mana qizlar cho'ntagimizni bu tomonga ko'chirib oldik. Endi ikkala tomoni biri baland biri past bo'lib qolmay, oson va tekis o'rnatamiz. Biz hozir ichki tomoniga chizganmiz. Endi ustki tomoniga chizishimiz kerak. Mana materialimizni teskari tomoniga chizganmiz. Endi cho'ntagimizni tashqari tomoniga ko'chirib chiqishimiz kerak. Buning uchun har bir burchak qismiga mana shunaqa igolka nina sayib olamiz. Shu sayib olgan joyimiz burchak qismi bo'ladi. O'ng tomonga og'darganimizda ana shu joylarini
Bor bilan chizib belgilab qo'yamiz. Cho'ntagini tayyorlaymiz bu borada. Bu joyda mana burmasini terib oldim. Va qirg'og'iga, cho'ntagini qirg'oq tomoniga faqat yuqori qismiga mana shunaqa qilib material o'zidan manjet qilib, ya'ni mag'iz qilib tikib qo'ydim qirg'og'iga. Ikkala cho'ntagimiz mana tayyor, tayyorlab oldik. Endi qirg'oq qismini dazmol qilib olsak, tikishimizda oson bo'ladi. Mana dazmolda qaysi joydan buklanishi tayyor qilib olingan bo'ladi. Tashqari tomonga chizib oldik. Endi bizga ninalar kerak emas, olib tashlaymiz. Mana tayyor bo'lgan cho'ntagimizni burchak qismlarini chizib olingan burchak joylarga qo'yib, blok yordamida qotirib yoki ip bilan tikib olishimiz mumkin. Surilib ketmasligi uchun yaxshilab qotirishimiz kerak. Bizda 17 santimetrdan chiqish kerak edi shu joyda. Mana 17 santimetrdan chiqdi, belgilab qo'ydik. Mana qizlar cho'ntagimizni o'rnatib oldim. Mana kattagina cho'ntak bo'ldi, bemalol qo'l sig'adigan. Ikkala tomonini o'rnatdik cho'ntagini. Endigi qiladigan ishimiz qirg'oqlarini bukishimiz kerak. Oldin yengini o'rnatib olamiz. Mana yengimizni orqa tomoniga adib qismini o'rnatib tikib oldik. Bir marta tikib olgandan keyin ichki tomonga qaytarishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun mana qirg'og'idan bostirma chok beramiz mana shu joyga. Ingichka qilib va ichkari tomonga adibini qayirib turib iğne yordamida tikib olaman. Ustidan keyin bostirma chok qilib qo'yamiz, bir marta yurgizib qo'yamiz. Mana tikib oldik iğnadan. Endi shu joyini bostirma chok qilib tikib, oshiqcha joylarini qirqib olib tashlaymiz. Mana qizlar tikib oldi. Qizlar, mana ikkala nimamiz ham, qo'ltiq qismimiz ham tayyor bo'ldi. Endi oldi tomonini mana shu joydan kertib olamiz. Pastki tomonini ichkariga buklaymiz, yuqori tomonini tashqariga buklaymiz. Sababi pastki tomonni ichkariga buklashimiz sababi to'g'ri turadi ko'ylagi nimamiz, kardiganimiz. Buklagan joylarimiz ichkariga bo'lishi kerak. Tashqarida bo'lsa yoqa bor, shuning uchun yoqamiz tashqariga qayriladi, orqa tomonga bo'lishi kerak. Mana ikkala tomonini ham qirg'og'ini tikib oldik. Endi pastki tomonini tikib olamiz. Bu joydagi shunur o'tkazamiz. Shuning uchun ikki qator yurgizishimiz kerak pastidan ham. Mana hozircha bir marta tikib oldim. Va qirg'oq tomonidan yana bir marta tikamiz. Mana yuqori qismini tashqariga qaytarib joy qilamiz.
Mana shu joylarini mana tikib olamiz. Yuqori tomoniga ham yoqa qismimiz tugash qismini bukib olamiz. Bu joylarini hozir bir martadan bukib olgandik. Shuni o'tkazishga 2 santimetr joy tashlab, qirg'og'idan 1 santimetr tikib qo'yamiz. O'rtadagi yo'lakka shuni o'tkazamiz. Ya'ni mana shu joydagi yo'lagimizga, bu qirg'oq qismidagi esa tashqari tomonda turadi. Qizlar, mana kardiganimizni asosiy qismlarini tikib oldik. Endi bel qismimizga shuni o'tkazishga ichki tomondan material tikib olishimiz kerak. Yetmay qolgan joyidagi ulasak bo'laveradi, ichkari tomonda bilinmay ketadi. Mana qizlar, chizib olgan joyim biroz pastroq bo'lib qolgan ekan. 38 santimetr qilgandim. Kedirib ko'rsam, xiyol beli pastga o'xshadi. So'kib turib, 2 santimetr yana tevaga ko'tarib qo'ydim, lekin tikib olgandim. Qaytarib so'kib, keyin 2 santimetr ko'tarib, 36 santimetrga o'rnatdim. İki tomonini bastırıp, çıkı tomoniga material tiksak, orasidan şunu o'tkazamiz. Kızlar, kanalda birinci bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmayın. Kanalımız rivojlanishiga like bosib qo'llab, yaqinlaringizga ulaşın. Şunu o'tkazamiz bu joylariga. Maktabga koftalar ustidan kiyib chiqishga mana shunaqa rang tanlab oldim. Buni 42, 44-chi razmerga tikib berishingiz mumkin, 46-chi razmerga ham tushadi. Sal kundan keyin svetralar ustidan ham kiyiladi. Mana shu joyda ochiqroq bo'lib qolmasligi uchun tugma qadab qo'ydim. 3 dona oq tugma qadadim, sababi buni doimo oq koftan ustidan kiyishadi. Qizlar, endi shunurlarini qilamiz. Shunurlari yoqa qismiga, etak qismiga va bel qismiga qilishimiz kerak. 2 santimetrdan qilib mana qirqib olamiz va yetmay qolsa ulaymiz. Ulasak bo'laveradi. Mana tikib oldik. Endi bu tikolarimiz og'daramiz va tikkan joylarimizga o'tkazib qo'yamiz. Qizlar, kardiganimiz bitti. Albatta tikib ko'ringlar, farzandlaringizga maktabga. Buni men qizimga tikdim. Yaqinda maktab boshlansa, maktabga kiyib chiqadilar. Shuning uchun mana oq koftaga kirgizib, keyin ko'rsatdim. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha Alloh panohida bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, bekajonlar.